Akfa. Yil boyu ıslık ve kolaylıkla tamirleydi. Assalomu alaykum qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovning ashaddiy ishqibozlari. Yana bir bor sizlar bilan diydor ko'rishib turganimizdan benihoya xursandmiz. Navbatdagi bellashuvimizga xush kelibsizlar. Azizlar, odatga ko'ra qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining tashkilotchilari bilan sizlarni yaqindan tanishtirib o'tsam, demak, bosh tashkilotchimiz O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi Guldiroz Qarsagilar. O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Markaziy Kengashi, O'zbek Konsert Davlat muassasasi, Zo'r TV telekanali, Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va Ma'rifat markazi hamda ko'rik-tanlovimizning bosh homiysi Akfa kompaniyasi. Akfa, cheksiz imkoniyatlar. Azizlar, qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi Prezidentimizning 5 ta muhim tashabbuslari doirasida o'tkazilmoqda. Shunday ekan, sizlarni uzoq kutirmagan holda ana shu Prezidentimiz tomonidan yaratib berilayotgan sharoitlardan unumli foydalanayotgan yoshlarni sahnaga chorlasak. Shunday ekan, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi 2019-yilgi mavsum yarim final 2-chi o'yin biz boshladik. Demak, bugungi bellashuvimizda final yo'llanmasi uchun kurashadilar. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali, akademiya jamoasi. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Qarshi filiali, xakerlar jamoasi. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi harbiy texnik institutining yosh gvardiyachilar jamoasi. O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining Olimp jamoasi. Hamda Nukus Davlat pedagogika institutining Turon jamoasi. Hakamlar hay'ati a'zolari bilan ham tanishtirib o'tamiz. Hakamlar hay'ati raisi, quvnoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi badiy rahbari, Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va Ma'rifat markazi direktori Olimjon Xudoynazarov. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, suyukli shoirimiz Bobur Bobomurod. O'zbekiston Milliy banki matbuot xizmati rahbari Mavluda Asqarxo'jayeva. Qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi bir necha bor chempioni ekspert Bekzod Komiljonov. Qo'noqlar va zukkolar oilasi yaqin do'sti prodyuser Dilmurod O'rinov. Jamoalarga birinchi shartga tayyorgarlik ko'rishga ruxsat beramiz. Omad yor bo'lsin. Zalga tashrif buyurgan, bugungi bellashuvimizga tashrif buyurgan muxlislarimizga, qolaversa teleekranlar orqali ko'rib turgan tomoshabinlarimizga, tele tomoshabinlarimizga bir narsani ma'lum qilishimiz kerak. Barchangizga yaxshi ma'lum, bizda ko'rik-tanlovimizning bu yilgi mavsumimizda chorak final bosqichi 10 ta bellashuvdan iborat edi va ana shu bellashuvlarda, demak, birinchi va ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan jami 20 ta jamoa yarim final bellashuvlarida ishtirok etishi kerak. Ana shu jamoalardan biri, ya'ni so'nggi chorak finalimizda ikkinchi o'rinni qo'lga kiritgan Zamon Plus xususiy korxonasining diplomat jamoasi o'zining xohishiga binoan yarim finalda ishtirok etmasligini ma'lum qildi va yodingizda bo'lsa, o'yinlarimizdan birida talablarga binoan talabalar TBT hamda yosh gvardiyachilar jamoalarining ballari teng bo'lib qolganligi sababli
ovoz berishga qo'ygandik va hakamlar 3ta ovoz bilan TBT jamoasini yarim finalga taklif qilgan edi. Lekin diplomat jamoasi ishtirok eta olmayotganligi sababli bizda bitta o'rin bo'shab qolgan edi va yosh gvardiyachilarga omad kulib boqqan ekan, ularni ham yarim finalga taklif qildik. Azizlar, bugun mana shu jamoalarni qarshingizga taklif qilamiz va mavzuyimiz, odatga ko'ra tanishtiruv shartidagi mavzuyimiz ulkan maqsadlar sari. 5 ballik mezon. Sahnada Akademiya jamoasi. Ulkan maqsadlar sari Akademiya jamoasi. Assalomu alaykum. Mavsumdagi ajoyib ishtirok uchun tashakkur izhor etamiz Akademiya jamoasi. Rahmat. Rahmat hurmatli muxlislar. Biz shartimiz so'ngida nima demoqchimiz? Albatta, yuqoridagi barcha gaplarning hammasi hazil edi. Biz yuqoridagi gaplar bilan birovni ko'ngliga tegishdan yiroqmiz. Siz bilan yaqin sekundlar ichida Akademiya jamoasi bo'ldi. Rahmat! Hurmatli muxlislar, sizlarga qiziqdir-a nima uchun birdan chiqib kelgandan xayrlashganimiz? Yo'q, bularga nimaga chiqqanimizdan xayrlashganimiz emas, nimaga bunaqa pozada turganimiz qiziq. Unaqa bo'lsa sizlarga tushuntiraylik. Bizga sahnani ortida yosh gvardiyachilar akalar bugun kim chempion bo'ladi? Qanaqa qilib chempion bo'ladi? Hammasini tushuntirib qo'ydi. Ey, Alim taga akalar tushuntirdi. Adashib ketdi. Yosh gvardiyachilar akalar bizga tushuntirdi. Alim taga akalar tushuntirdi. Ey, bo'yi uzun gavdali zdorovi bo'lar. Yosh gvardiyachidagi akalar tushuntirdi. Bo'yi uzun gavdali akalar Olimpiadaga akalar. Ey, yosh gvardi. Uzr, uzr. Oralaringizda g'ayrat elektrik titaniydiganlar bormi? Yo'q. Yo'q. Gapirasizmi? Gapiring, gapiring, uyalmang. Kofe qani? Kofe dedizmi? Ha. Ey, yuvorvordi zalni. Gap yo'q. Ey, tashlashasan. A! Ketdik. Bugun aniq yosh gvardiyachi chempion bo'ladi. Kim ishonyapsan? Muxlislarga ishonyapman. Qani? Ey, bugun aniq yosh gvardiyachi chempion bo'ladi. Yosh gvardiyachining muxlislari bormi? Shuman! Shuman emas! Eshitmadimi deyman? Yosh gvardiyachining muxlislari bormi? Uka, hozir jonli tsunamini ko'rasan. Qani Olimpiada muxlislari bormi? Yana nima demoqchisan? Ey, gap bilan hal bo'lmaydi shekilli. Tashqariga chiqamiz, arqon tortishamiz. Olimpiada muxlislari ketdik! Ey, arqonni bo'lgan g'ajib tashlaymiz. Yosh gvardiyachining muxlislari ketdik! Alo, rektor bu? Zalni bo'shatib qo'ydik. Orqa eshikdan muxlislarni olib kiravering. Mana olim aka, ko'rib turibsiz, 3 marta zalni bang'illatib tashladik, 5 ta qo'yavering. Maldapa, odam hayotda erkak bo'lish kerak. Hey. Qonchilik qo'yding. Hey, qonchirding, nima deysan? To'g'ri-da, erkaksa qarzingni berdi, ha? Beraman. Abba. Yana bir marta so'rayman. Oralaringizda g'ayrat elektrik taniydiganlar bormi? Yo'q. Kofe ichasizmi? Ha. Ayshi deyishlarsa yo'q, nima ichasiz? Bollar, ha, bugun Turon jamoasi bilan o'ynayapmiz. Ha, qasos olish vaqti bo'ldi. Xo'sh, qanday? 2017-yil Xorazmda Turon jamoasi bilan o'ynaganmiz. To'g'ri. O'shanda Turonni yutib chorak finalga chiqqanmiz.
کلن جایدم توران یوتیوب چورک فینر گه چکر میسه خانه قصه قصص آلام زلده یا بزگم از توران گه قصص آلش امکانیت دوگلده ای بوله بوله هم از نرماله هم دیم چورمله مارکه دو بلامه درست هسته تمام بود ای اش توران دیگه نگه توران آش توران دیگه نگه ده توران دای بوفان با که گستانه که ایتیسا خوی بر آش توران دای بوفان گه چون میمه بر خرسن فوتبال بلن خیر لاش پیت وار آده بر خرسن کمان داست یوتوک سا قید کلی وارت ایتور بیر آده ای کیت کن نگه کیت شکلی ده بله بله تیم چور میله اما سعی میکنم یاسس آرکه دو بیام یاسس ای ها سین داستانی که نیک ابرور مه ها او کشی نیاش وقت دزد ها کاتی کند و او کشی نرسه مس عمره کن نیاش وقت دز برد کاتی کند اما بر نرسن چون میمند نمان اوزه بذار خوناکلار و زوکالار اون نوینیم مس مه یا کاریالار و زیالار کی چاست اوتر مس مه ای کسی؟ بیگنگی اون یه زورت و دیفر که کیت آدمیو محلت و دامه. ای بله بله. تاخته تاخته یه تاخته جانی تیدین که. سام بایدن میر کرسان چکسان کرسان چکسان نمکلیب سام از؟ اکی چه اوز داری عتیلا که؟ ایرتاگه سام کامه ده دوستم که دیوی ناشن کرای ده. چون کامان دکه کرپن چکپن کرپن چکپن. آقای؟ ها؟ آنا باید امیر خاره ویترم من نمی مرزون گپیو من یوسف. یه نمی گپی نمی گپیو. من گپیو تو کی؟ خاره. بیگم بز بلن کشلی کشلی جامالر وینه یابد. یوت قاز پویام زاو. پایتر. بیگم بز بلن کشلی کشلی رقیب لینه یابد. یوت قاز پویام زاو. نمی دیسند؟ آخرین یه خاره گپر کی؟ نمی. کلن باعث نیست. بول بول بول. یه؟ عصبی لش می؟ یوشته آخرین چی؟ گپر خاره نمی دی. بول از. بول اوکی. بول بول. کیچنم سوره. کیچنم سوره. کیچرین یا که یوت خزانه یه کیچر من سوره ایده ماو آب یه جوان گفته آخر گم ارت سوری من آرال آرزد غیرت الکتریک تانی دیگر لبور ما یو غیرت اکیا سدیش کیم تانم اکیا اوچرو رنگ اکیا تانه دم؟ آها تانه دم؟ بول یا که غیرت که؟ اونا کاموسا، اوس الکتریکلر دی یکسکلر که کوتار بچکان جمع. یوشک وارد هچه. علی چیپیون بولاد. یوشک وارد هچه. ای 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 ای. اورالار از ده نورمات خسالت تانی دیگه لبور می؟ ایوا. رحمت سیزار بلن یکم دقیقه لر ایچی ده اکادمیا جماعت بوده دوشکین تبیات اکادمیاسی اورگنچ فیلیالا اکادمیا جماعتی گلدر اسکار سگیلر عزیزلر انا ایندیسی بگونگی بیلشومیزده برنچارت بویچه نوبتدگی جماعتمیزنی صحنگه تکلیف قیلامیز اولارنی هم بردیک گلدراز قرسکیلر بلن قولاب قواتلاب تورسلر دیگن امید دامیز یمک صحنه ده تاشکن اخبارات تکنولوگیالار اونیورسیتی قرشی فیلیالی هکرلر جماس سلا خیرم بولید که امروز نمی‌گم یه کاش کدرو جام از آیا اگه ایتکیت چکت دب خبری لب سعی کردم بذار یاکن دخاک مال ماست یا یاکش خبری که خزگار که الان کیل دب بذار آماد تلاده لیکی یوت کاس پیش الان سلا بلند باش کشی قبلش هم اند شنگه هر توان خرچ اوزن زیبته ایتکس اتول ماد
Bo'ldi. Itingni qayerdanlik bilasan? Qayerdan? Yosh gvardiya oldiga bordim. Akalar assalomu alaykum deb bizga dedim, itik berib turinglar dedim. Ular qizg'onmadi. Bitta itik so'radim, to'rtta itik berishdi. Ey, yosh gvardiyani mehmon do'stligiga gap yo'q. Unisi mayli, men Turon jamoasining yoniga bordim. Ulardan bitta biatlon so'ragandim, to'rtta biatlon berdi. Turon jamoasining mehmon do'stligiga gap yo'q. O'sha narsa emas. Men shuni Olimpiadaga bor. Xo'sh, menga sahna ko'rishga qizlaring kerak dedim. Vo. Shu payt bir nima tirik ekanligi. Ha. Lekin borki ozan shu o'yin tugasin, ash bilan topaman. Kuchim yetmasin birga urushib. Emadi. Senlar qo'shilasan. Ular bilan tortishma. Ha? Ular borki sportsmenlar ular. Ular Olimpiada chempionlari. Ular bilan hazillash bo'lmaydi. Jismon tarbiyasi ustiman. Ha. Lekin u dariga gap yo'q. Qarshi, Toshkentda o'ynayapti yarim finalda. Nima farq bor aka? 3 yildan keyin qarshi bo'lib qolar. Demak, unda bo'lsa qarshingizda chempion jamoa hakerlar jamoasi. Zo'r yarim finalda turibsizlar o'zi. O'ylama, 3 yildan keyin bo'lib qolar. Jolonaga ko'rmay, jolonaga qani? Vabshe o'zi odam tanimaydi. Ha, tishi nima bo'ldi? Komada yotibdi. Hazir. Bu yarim soat oldin jonlarga telefon qilib kelolmasligini aytdi, lekin bu muxlislarni ayb emas. Shuning uchun biz qo'ldan kelgancha uni rolni o'ynashga harakat qilamiz. Kim kepka kelib chiqsa, shuni jonlarga deb tasavvur qilinglar, iltimos sizlardan. Ha, yaxshi. Ishlamaydi. Mana oddiy telefon olmoqchi bo'lsa. Damashini demadim, ahmoq, yo'qolaydi. Jon aka aytgani uchun hamma kulardi. Endi kularing ozdan keyin kulmaydida. Yo'q, men tushunmadim, lekin forma qarang. Yarmi sportivni, yarmi harbiy tushunmadim. Nima gapi? Zalni qara, yarmi sportivni, yarmi harbiy bo'yapti. Demak, yuqori maqsadlar sari biz boshladik. Uchib ketdi pozitiv. Bilamizki chet ellarda qurol do'konlari mavjud. Shu do'konlarning biridagi holat. Keling. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Yaxshi zo'rsiz. Mana avtomatingiz nechpa? $50. O, yaxshi. Bunisichi? $100. O, bunisichi? $1000. O, eng zo'risi bo'lsa kerak. Eng zo'risi. Bitta ko'rsam bo'ladimi? Bemalol. Yotqinlik ko'tarib o'g'ligida plan chiqar tez bilan. Tez menga buzilaman bu otda ilmi hozir avtomat. Uxlanmagan bu. Uxlanmagan. Ha. Uxlarsiz nechpa? $50. Bunisichi? $100. Tasavvur qiling azizlar, yangi kelin tushirilgan xonadonga mehmon keldi. gap yo'q, kecha to'yga maza qildik, lekin gap yo'q, gap yo'q. Kelin qanday o'zi? Kelin zo'r. Kelin tovus tekkinaga kelin. Tovus tek? Bir ko'rasiz. Bo'ynidan bir choy. Kelin choyib chiqing. Ha! Qara. Tomosha qilamiz azizlar, o'g'lini uxlatayotgan ota. Dadasi, bola uxladimi? Bola davni uxladi, chota qo'shnilar uxlamayapti. Yo, mana aka siz notor tushunib qoldingiz-da. Biz shunaqa muxlislar bilan bu hazil davomini ham o'ylab keldik. Endi tomosha qiling, shu 2-chi qavat, shu qo'shnining uyida bo'lgan holat. Qadaringga lanat, eshikni buzilganini qaray. Xotin aytdi o'zi faqat, kifodan eshik qo'yish kerak deb. Qara, jolonaga chiqqan nima his qilishdi? Nodir, ha? Og'irin nima bunaqa bir paxta bilan tugatding? Qo'yver, hakamlar hay'ati rais Moldopa shunday dedi-ku, shuni tugatavering. Yo'q, hakamlar hay'ati olim aka, Moldopa emas. 3 yildan keyin Moldopa bo'lib qoladi. Biz shuning so'ngina nima demoqchimiz? Xalqimizda bir gap bor. Xalqimizda bir gap bor. Bu
pulda pul yo'qqa be. Uyda uy yo'qqa be. Mamu chiroyli bir kamman nima demoqchiman? Begizadaga stolni g'irchillatmang, sinib ketadi. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Qarshi filiali. Hakerlar jamoasiga guldiroz qarsagilar. Davom etamiz va sahnaga navbatdagi jamoamiz. Yosh gvardiyachilar jamoasini taklif qilamiz. Aziz muxlislar, o'tgan o'yin chorak finalda biz yosh gvardiyachilar hamda TBT jamoasi bir xil ball oldi. Demak, keling eslab olamiz. Hakamlar qanday qaror qabul qilishdi? Endi ovozlar bo'lindi, mana shu yerda 5 ta hakam o'tiribdi. Ovozlar bo'lindi, 3 ta hakamimiz bitta jamoaga, 2 ta hakamimiz yana bitta jamoaga ovoz berdi. No, 3 2 dan kattaroq son. Yarim finalga TBT jamoasi yo'l oladi. Olim aka, bugun mabodo Turon bilan bog'imiz teng bo'lib qolsa, yana Turon deb yormaysizmi? Alo, nima? Mol o'tmadi? Nima san men asam o'ynashni telefon qilyapsam? Kechqurun borgamchi, mol o'tkazilgan bo'lsin. Davay. Kim ekan? Ey ukam, bitta molni Arıqdan ötküz olmayaddı. Oğlum aga, biz hem bir işte cema bilen kilişdik. Oğuzge koyduk. Neticede, üçte cema Mağul Tepe'ye oğuz verdi, iki te cema sizge oğuz verdi. Demek, uz etkenizde uç ikkiden kattar oksan. Demek, finalde Mavla Tepe hakemli hayatı reisi bulak. Umar aka, siz korkma, biz sizi hurmat kılamız. Chunki hakamligiga umuman aloqangiz bo'lmagan. Siz na ball qo'ygansiz, na ovoz bergansiz. Shuning uchun bizni jamoadan sizga sovg'a. Avas. Umar aka, sovg'ani asosiysi esdan chiqib qoldi. Demak, vaqtimiz chegaralangan ekan. Bizda bizda raqs. Zisha. Ha, o'lim aka. Raqsimiz yo'qmi aka? Mana ko'raymiz, sinxronni bir xil bo'lib kelaman. Buni qarang mana. Baletchilar dajim ne qilolmaydi aka? Biz nima uchun bu raqs qo'ydik, bilasizmi? Sizlarni kamchilik topmasin dedik. Ey Turon DJ'si. Aq
Koching bizdan DJ bir musiqa qo'ysin. Olmaga igrishga, igrishga mana. Igrishga. Titit. Demak, sizlar asvijitilni dezodorant qilib sepadigan yosh gvardiyachilar. Biz ulkan maqsadlar sari o'z sahna ko'rinishlarimizni boshlaymiz. Bizda dastlabki ko'rinish juda ham laqma mergan. Baratov, men o'qochga tayyormisan? Xuddi shunday. Mana quyon. Ana qarg'a. Ana ayiq. Ey dada, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sen dadam nima qo'yding? Bugungi yarim finaldan keyin sahna ortidagi holat. O'chiray muzikang, ey, nima ahvol, odam sharmanda qo'rdilaringki, o'zi 4-chi o'rin olgansan, nimani so'rayapsan? Aka, biz yutdik-ku. Sizlar qaysi jamoa? Turon, gvardiyachilar qayerda qoldi? Davom etamiz, davom etamiz. Qizil shapkacha ertagidan original bir lavha. Aha, qizil shapkacha. Men seni iyman. Ibi akala, uzr kechiras. Sen kimni qizil shapkacha deb aytding? Biz shartimiz so'ngida nima demoqchimiz? Biz yarim finalga nechchi bal oldik, qanday qilib chiqdik, uni bizga ahamiyati yo'q. Bizga mana shu imkoniyatni yaratib berganlaringiz uchun mingdan ming minnatdorchilik bildiramiz. Bizga ko'pchilik aytishadi, sen harbiy xizmatchi bo'lsang, o'zingni majburiyatlaring bor, shularni bajar deyishadi. Senga sahnadan nima foyda deyishadi. Biz ularga shunday javob beramiz. Biz mana shu qizni sevganimiz uchun ana shu sahnada turibmiz. Va bizga odlona baholarni qo'yayotgan ana shu hakamlarga rahmat aytib qolamiz. Lekin olim aka, iltimos, o'tgan safargidek qilmang akajon, men yuragim bardosh bera olmay. Rahmat sizga bilan Milliy gvardiya harbiy texnika institutining yosh gvardiyachilari jamoasi. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi harbiy texnik institutining yosh gvardiyachilar jamoasi guldiroz qarsagilar. Davom etamiz va sahnaga yana bir o'zgacha uslub egalari, o'zgacha yo'nalish egalari barchangizni ko'nglingizdan ajoyib taassurot bilan muqim o'rin egallagan jamoani taklif qilamiz. Sahnada Olimp jamoasi. Sarı
ülke maksatlar sarı. Ülke adamlar bile. Ve küçük muammolar bile. Alim cemaası sahnede. Assalomu alaykum hurmatli hakamlar va muxlislar. Ushbu sahnada turgan 5 avlonning O'zbekiston futbol federatsiyasiga va milliy terma jamoasiga umuman aloqasi yo'q. 3-2 hisobidagi g'alaba payti ular darsda bo'lgan. Ha, bu futbolchilar bilan ular bitta universitetda ta'lim olishgan, lekin ularni ko'rishmagan. Ularning faqat Malibularini ko'rishgan. Hurmatli muxlislar, alim ustozlar, Ha, ustoz. Tinchlikmi? Nimaga yig'layapsiz? 3 yildan beri darsdaman, lekin birinchi marta turib kutib olyapman. Hey, starsa, shu yerdamisiz? Endi bir chiroyli qilib yo'qlama qilib olsak, ha? Ha. Xo'sh, birinchi navbatda bir narsani aytib qo'yishim kerak. Asqar Xo'jayeva kelganmi? Asqar Xo'jayeva, siz tankangizga boshqa ishonmang. Men o'g'limga boshqa tank olib berdim. Menga qarasizlarsa, mana bu shoir balamizni u familiyasi Boburmi, Bobomuratmi? Ha, perevod qilib kelganmisiz. Hey! Bitta zo'r iqtidorli talabamiz bor, mana Komiljonov. Ha. Qo'yiling, mana darsdan bo'sh vaqtida qozoq tili, rus tilini o'rganish uchun kurslarga borayotgan ekan. Bekzod aka, siz o'zbekchada gapiravering, baribir olim aka sizga gapirgani vaziyat ham so'z ham bermaydi-ku. Hammaga o'rnak bo'ladigan talaba bor. Mana Dilmurod aka Urinov. Ey, qo'yil shunga. Abedgacha o'qiydi. Abeddan keyin qurilishda ishlab g'ish tashiyapti. Ham o'zini ham oilasini boqyapti. Lekin ancha yildan beri bitirib turolmayotgan bitta talabamiz bor. Xudoy nazarov, Xudoy nazarov. Mendan bir yil oldin o'qishga kirganingiz. Necha yil bo'ldi bitirolmaysiz hali? Amerikaga borib kelibsiz deb eshitdik. Ha, Amerika bu boshqacha bo'ldi. Salom janob. Oo, qalaysan? Tyson, sen sezasang o'qib chiqdim. Uni oxiri 1 emas, -1 bilan tugash kerak ekan. Sen agar o'z ustingda ko'proq ishlasang, ertaga sen katta-katta korporatsiyalarga ishga kirishing mumkin. Rahmat, menga motivatsiya berdingiz. O'z ustimda ishlayman. Rahmat janob. O'zing shunaqa. Ha, ustoz, bizda ham shunaqa-ku. O'zing shunaqa. Assalomu alaykum ustoz. Forma qani? Universitetga shunaqa keladimi? Nechta marta aytganmasang, universitetda formada kelish kerak edi. Ustoz, ustoz syomka qilishyapti. Kim? Ey, o'qituvchilar seni odam bo'lsin deb urishadi. Senlar bo'lsa syomka qilib internetga qo'yasan. Bitta narsani esingdan chiqarma. Jismoniy tarbiya va sport universitetidan terbiyalar chiqmagan. Sendan boshqa. Endi o'zimizda ham shunaqa bo'lishi mumkin. Marhamat. O'zimizda ham bo'lishi mumkin. Salom. Bu hoz bunaqa deydi. Ustoz bizda ham shunaqa-ku deydi. Mana deydi, forma so'ramang deydi. Chet elda deydi, mana Steve Jobs formasi kiygan deydi. U Apple kompaniyasiga asos solgan deydi. Qarang men nima deyman keyin. Sen Steve Jobsmisan? Yo'q. Forma qani bo'lmasa. Qo'lingdagi nima? Diplom ishim. Mana diplom ishing. Qo'lingdagi nima? Diplom ishim. Kim yozgan buni? O'zim. O'zim yozganman deydi. Ey, bunichi diplom ishini faqat yaxshi domla kamida 300 marta o'qib, keyin yozadi. Ustoz, tushuning, meni 100 marta o'qitishga ham vaqtim yo'q. Uydagilaringa aytkizsin, senga vaqt topib bersin.
Xo'p, ustoz. Ustoz? Ha, shoshmay tur. Alo, domla, assalomu alaykum. Ha, keldi o'quvchingiz. Ha, domla, qo'shmadim, shu aytgansiz 200 marta chiroyli qilib o'qitib kelasan, keyin zashta qilasan deb aytdim. Yo'q, domla, qo'shganim yo'q. Ha, bo'ldi, xo'p. Ko'ryapsanmi, sen uchun qancha odam jon kuydiryapti? 300 marta o'qitmasang, dushanba kuni kelib o'tirmasan, sen zashta qila olmaysan. Ustoz, shu 300 marta o'qitsam, keyin besh forma kelsam ham maylimi? 300 marta o'qitib kelsang, besh forma kelsang ham mayli. Hurmatli muxlislar, sizlar hayron qolayotgandirsizlar, bu nima ham bu mikrofonda, ham bu mikrofonda gapiryapti deb. Biz har doim ikkita zapas nomerlar bilan kelamiz. Yarim finalga Bobur Bamurodning oldiga borib, ajoyib she'r yozib bering deb. She'rning narxini eshitib, indam orqasiga qaytib ketgan jamoa. Alim jamoasi biz boshladik! Bo'ldi, bo'ldi, matematika. Assalomu alaykum azizlar, Alim jamoasi sahnada bizning sahna ko'rinishi PlayStation'dagi holat. Oshirsang bo'lmaydimi, gol bo'lardi golchi. Hech qanday oshirsang bo'lmaydimi, gol bo'ladi degan vaziyat bo'lgani yo'q. Tep gol kushi. Hech qanday tep gol kushi deydigan vaziyat ham bo'lgani yo'q. Ustoz, kop-kotta odamsiz. Qilishingizni qarang, tovba qildim. Svet kelsin, o'ynaymiz PlayStation'ni. Keyin sahna ko'rinishi barcha talaba yaxshi ko'radigan domla ko'rsatuvda. Bu 3-chi shartni e'lon qilib ketdi hozir. Bizda azlab keyingi nomer shahar va qishloqda gazning yonishi. Marhamat, shaharda gazning yonishini tomosha qiling. Gaz ko'p qilpillama, hozir o'chirib qo'yaman. Albatta qishloqlarimizga gaz yetib borgan. Marhamat, qishloqda gazning yonishi. Ko'ryapsizlarmi azizlar, bularni ham gazini kimdir beryapti. Ha, gaz birdan baland yonib ketdi deb hayron qolyapsizmi? Yo'q do'stlar, bu o'sha bizning qishloqdoshlarga tanish bo'lgan ko'mir. Qach. Ustoz, nayda qo'yib yubordi deji. Ustoz, har safar sahnaga chiqqanimda shu qora deysiz. O'tgan safar mana shu yerda meni otib mindingiz ustoz. Bu meni ham ona tuqqan o'tirishini qarang, sochlarini yoyib o'tiribdi ustoz. Meni shu ona qora tuqqan emas-ku ustoz, aytib meni. Davs. Oke. Tezak demetgan shu shuxi. Rahmat, biz chiqishlarimiz so'ngida nima demoqchimiz? Ustoz, shoshmang. Men shu yil qivizidan ketmoqchiman. Feroz uka, qivizi sahnasiga shuncha yoshlarni yig'ish uchun qancha-qancha insonlar tunu kun uxlamasdan tik oyoqda turib mehnat qilayotganligini hech qachon unutma. O'zbekiston Respublikasi birorta talabalar o'rtasidagi o'tkaziladigan ko'rik tanlov bunchalik ko'p yoshlarni, muxlislarni o'z atrofida birlashtira olmaydi. Qolaversa, bu sahnaga chiqib rol ijro etish uchun ham qancha-qancha talabalar uchun orzudir. Kel, orzuingni chekka surib qo'yma. Yo, ustoz, xabaringiz bormi yo'q bilmadim. Men olimpiadaga yo'llanmani qo'lga kiritdim, 100 million so'm berishdi. Xudo xolasa borib birinchi o'rinni olib kelsam, 200 ming dollar berishadi. Trenerim ketmoqchi emas. Xolasangiz sizni olib ketaman, 50 kunlik ishlaymiz. Ustoz, asqari, ustoz, qoling. Qoling, qoling. Yo'q, deng. Qoling. Ustoz, qoling. Nima yo'qding? Nima yo'qding? Sen o'z sportchisanmi? Mana yerga chiqib olasan, pax, pax, pax. Ha, qilasan. Sport unaqa emas. Ustoz.
To'g'ri, qizni biz birlashtiryapti. Bir joyga yig'yapti. Endi soqol mayvaga tushguncha yurmayman aka, olim aka, qo'ying endi. E'tiborlaringizga rahmat, hurmat bilan. Alim jamoasi. Olim aka, 200 ming katta pul. O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining Olimp jamoasi Guldiroz Qarsagilar. Demak, birinchi shartimiz bo'yicha davom etamiz va sahnaga Qo'noqlar va zukkolar ko'rik tanlovi 2015-yilgi mavsum chempioni, 2018-yildagi faxrli 2-chi o'rin sohiblari Nukus davlat pedagogika institutining Turon jamoasini taklif qilamiz. Jismoniy tarbiyaga o'xshab kirilmay, oyog'i osmondan ketgan yigitlar! Mana yigitlar. Mana bugun yarim final zo'r bo'lyapti. Bizga shunaqa e'tibor beryapti, qarayapsizmi? Boshqa yarim finaldan boshqacha. Shuncha milliy gvardiyadan odam chaqirgan bizni qo'rqitishu. To'g'ri. Qarang, qancha sportsmenlar bizni qo'rqmayapti. Shular bemo, shular bemolar o'ynasin deyapti. Ana, nima shular qibizni ko'rishga keldi deyapsanmi? Yo'q de. Yo'q. Nima aytadi, men ham bilmaydi. Aslida aslida haligi saltolarni otadigan bolalarni biz Nukusdan olib keluvdik. Hozir bu milliy olimpiya bolalarini ko'rib uyalib, Turkistonga kira olmay, hozir Turkistonni oldi otayapti saltolarni o'zlari. Ishonmasangiz ko'rishingizga bo'ladi. Iltimos, aka, ishni ozgina ochib qo'yasizmi? Ochoring. Turan. Rahmat. Bizni balichiklar. Orangizda Olimpiya muxlislari bormi? Bormi? Aka, yopib qo'yavering. Yop. Bu ovozni eshitib ular ham qaytib ketmasin. Do'stlar aka, ha, do'stlar, jamoada Muhonga gap yo'q, ha? Ha, zo'r yigit. Yo'q, gapiradigan gap yo'q, shu bola gap beraylik deyapman-da. Sen oldin o'zingga gap topib ol. To'g'ri, ha? Ha. DJ, meni mikrofonni o'chirib qo'yasizmi? Zaryad to'lib qolmasin, gapiradigan gapim yo'q. Do'stlar aka, ha, menda bir yangilik bor. Yaxshi bo'pti. 840, 841. Ha? Nima? Nima qilyapsiz? Bekor turibman-ku, bekor turmay deb o'rindiqlarni sanab turibman-da. Yaxshi. Ya yigitlar, men bir kontraktda o'qiydigan qizni aldab yuribman. Nima deb? U kontraktda o'qiydi. Men sentyabrning boshida boraman. 10 million kontraktni o'tkazib tashlayman. U ahmoq byudjetman deb o'ylab yuribdi. Aldanib ahmoq. Hozir kim-kimni aldayapsiz bu yerda? Men bir qizni aldab yuribman, kontraktda o'qiydi. Sen, ha? Sentyabrning boshida boraman, 10 million to'lab tashlayman. U ahmoq byudjetman deb o'ylab yuribdi. Aldanib ahmoq. Endi o'sha qizga uylanmoqchimisan? Yo'q, u aldab yurgan qizim, unga qanaqa uylanaman?
Uya mayli. Ha. Men bir balani aldab yuribman. O'zimni balamni, farzandimni aldab yuribman. Yangilishman yigitlar. Ha. 840 ekan. Ha. U yerda o'tirgan ekan. Tur yo'qola. Ha. DJ, meni mikrofon qo'shib olasizmi? Hozir oxirida Shuhrat unaqa bo'lsa shunday shunday ketdik degan paytda men ha deyishim kerak-da. Bir. Unaqa bo'lsa? Unaqa bo'lmasa-chi? Men bo'lishi mumkin-ku har yil. Bo'lmay qolishi mumkin-ku masalan. Bo'lishi mumkin har yil bo'ladi-yu masalan. Boshqa shaxob aytishgan bo'ladi-yu shun. Boshqa shaxob aytaman unda. Unaqa bo'lmasa? Bo'lib qolsa-chi u? Endi o'tgan yil bo'lmay qoldi-ku endi nima qilamiz endi? Shunday qilib keldik bo'lmay qoldi-ku o'tgan yil. DJ! Meni mikrofonim o'chirib qo'yavering. Shu yaqinlarida aytmaymiz shekilli. Bunaqada mana o'tgan yil bo'lmoqchi bo'ldi. Istiqlolga keldik. Shunda assalomu alaykum. Va alaykum assalom deb buna qilib o'tib ketdik. Keldik opa o'tirib o'tdi. Ostona aka, shu premyerni qachon aytamiz, ketdik degan gapni. Nima edi? Men DJ bilan gaplashib qo'yishim kerak-da. Oxirida ha deyman-da. Aytmaydi. Unaqa bo'lsa, Akfa derazasini tashqarisidan klyonka qoqadigan qaraqalpoqlar. Ketdik! Albatta. Albatta, albatta buning barchasi hoz bo'lyapti Turkistonda, zo'r bo'lyapti. Yaxshi hammasi, zo'r. Zo'r. Ha, zo'r. Endi bu oxirida bir ma'noli gap bilan bir yakunlamaymizmi shu? Keling shu, biz aytmay qo'yaylik shu ma'noli gap. Bizdan boshqa jamoalarning aytayotgan yetadi. Ha. Endi hozirgi paytda ayrim bir jamoalar shunaqangi ma'no aytyapti. Ha. Odamlar zaldan yig'lab chiqib ketyapti. Voy voy. Zal orqada kirgizadigan odam bor-u, oldida. O'sha hayron qolyapti. Yo'q, odamlar kirib kelyapti. Ha. Yig'lab chiqib ketyapti. Voy voy. Mana mana mana. Ichkariga kirib ko'ryapti, nima bo'lyapti ekan deb. Ha. Aka, ishni yopib turing, qiz bo'lyapti. Ha. Kecha bir qiz yo'lga chiqdi, qirg'izdan chiqdi, taksi to'xtatdi. Deb yig'layapti. Osh singlim, "Ha, nima bo'ldi desa, qirg'izdan chiqdim" deydi. Voy voy. Qizni sabiyat tushib ketyapti-ku. Ha, o'shandaga tushib ketyapti. Ha. Uyga boradi. Yig'lab turadi. Qotil qayerdan kelyapsan deydi. Qizdan kelyapman deydi. Voy. Nimaga aldayapsan deydi. O'rtada janjal paydo bo'ladi. Voy voy. Oila barbod bo'ladi. Ha. 2 yosh ajrashib ketyapti. Voy voy. Ko'ryapsizmi, ma'noli gaplar qanaqangi muammolarga olib kelyapti. Ha. Bolalar yetim qolyapti. Voy voy. Uylar bo'shab qolyapti. Ana. Gaz paydo bo'ladi. Ana. Yong'in. Voy voy. Uylar yonib ketadi. Tabiat yonib ketadi. Ha. Voy voy, tabiatni qurishga olib kelyapti bular. Ana. Qajonlar qayerga qarayapti? Doston aka. Ha. Bu tabiatni qurishga olib ketgan, olib ketiribdi dedingizda. Shu orolning qurishi ham ma'noli gapdan emasmi? Mumkin. Mumkin. Bo'lishi mumkin, to'g'ri, bo'lishi. Tabiatga ta'sir qilyapti. E, undan keyin hayvonlar qirib ketyapti chunki. Hayvonlar. Doston aka, shu dinozavr avvallari shu qibiz bir qachon paydo bo'lgan? Nima edi? Bu avvallarga bu dinozavrlar bor-ku, shularning qirilib ketishi ham shu ma'noli gapdan emasmi? Yo'q, bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin, mumkin. Doston aka, shu birinchi shartda meni ham gapiradigan gapim yo'qligi shundan emasmi? Bo'lish mumkin, bo'lish mumkin. Endi olim aka, o'chir, o'chir. O'chir. Hamma shu musiqani deb chiqyapti hammasi. Ha? Shu musiqani o'ylab topgan odam o'ylanmagan. Qimizni oxirida men qo'shimni qo'yib hamma mana aytyapti deb. Ha? O'ylamagan bo'lsa kerak. Shu musiqani deb oilalar barbod bo'libdi. Voy voy. Ana. Ey yigitlar, men topdim. Mana. Aniq 840, 840. 840? Ha, uning o'tirishi shunaqa ekanda, yerda o'tgandek o'tiradigan. Ha. Unaqa bo'lsa, o'z muxlislarini, o'rindiqlarini yuksaklarga ko'tarib chiqqan jamoa bu. Turonday bolalar. Nukus Davlat Pedagogika Institutining Turon jamoasiga guldiroz qarsagilar. Ana endi esa hakamlar hay'ati a'zolariga yuzlanamiz. Birinchi shartimizni baholab olamiz. Maksimum 5 ball. Birinchi shartdagi ketma-ketlik bo'yicha baholaymiz demak. Dastlab akademiya jamoasiga qo'yilgan ballar. 3 4 4 4 4 ball.
Hakkerlar jamoasiga qo'yilgan ballar 4-4, 4-5, 5 ball. Yosh gvardiyachilar jamoasiga qo'yilgan ballar 5-5, 5-5, 5 ball. Olimp jamoasiga qo'yilgan ballar 4-4, 5-4, 5 ball. Hamda Turon jamoasiga qo'yilgan ballar 5-5, 5-5, 5 ball. Davom etamiz. Bizda ikkinchi shartimiz biatlon sharti. Ana shu shartda ishtirok etish uchun barcha jamoalarni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat, jamoalar sahnaga. Mazkur shartimizda har bir jamoadan 2 nafardan ishtirokchi ishtirok etadi va har bir ishtirokchi 2tadan qisqa hazil o'qiydi. Bir davra yakuniga yetganidan so'ng hakamlar bitta ishtirokchi bilan xayrlashadi. Shu tariqa davom etadi va ishtirokchilari qolmagan jamoa dastlabki ishtirokchilari qolmagan jamoa, demak 0.6 ballni qo'lga kiritadi. Va davom etamiz, keyin 07, 08, 09 va 1 ball egalarini aniqlab olamiz. Bu shartimizni hakkerlar jamoasi boshlab beradi. Marhamat, 2ta hazil. Javlonaga yozib bergan betlarlar bilan boshlaymiz. Hozir ko'p bolalar qizlarga o'xshab turk seriallarini ko'radi. Lekin Xurram Sultan yaxshi chiqmayapti-da. Rahmat, 2-chi hazil. Omashovga qatnashaman deb haftasiga 17 talab qopqon jo'natdim. Chiqmadi. Buni qarasam choynikni qopqon jo'natgan ekanman. Yaxshi, Alim. G'irtmas naushnik telefonni zaryad qiladigan joyga kirib olib, eshing bekitinglar, sovqotyapman deyapmish. 2-chi hazil. Bir oy birga yashagan krossovka bilan paypoq urushib, janjallashib, ajrashishga qaror qilibdi. Bunga sabab paypoq uxlaganda hid chiqararmish. Yaxshi. Yosh gvardiyachilar. Kazarmadagi biatlonlar. Kecha O'zbekiston milliy terma jamoasi 3-2 dan kattaligini yana bir bor isbotladi. To'g'ri, 3-2 dan kattaroqsan. Marhamat, 2-chi hazil. Qoshi qalin qizlar o'smani zubni shotkada qo'yar ekan. Yaxshi. Turon. Endi boshida olmaga bir narsa so'ramoqchiman. Shu orqamda turgan bola yonimda tursa bo'ladimi? Ortingda erkakidan tursa noqulay bo'lar ekan-da. Yo'q, buni 1-chi hazil sifatida qabul qilamiz. Mayli, qabul qilgingiz kelsa qabul qiling. Yo, endi biatlonni Endi bu yangida tushunmaydi-da qavoz endi o'shanga. Ha, kechir. Tajribasi yo'q. Biatlonda qisqa hazil o'qish kerak. Hazil. Marhamat, 2-chi hazil. Qisqa hazil. Mana shunday. Hakamlarning oldida 1 2 3 4 5 6 degan ball turadi. Endi Mavluda opaning oldida 2 degan balning Mavluda opaga aytgan gapi. Mavluda opa, "A bizni ko'tarmasangiz ham ora-orada ushlab turing." Akademiya. Bir kuni bir labi botoks bo'lgan qiz 4 tentechadan labiga yiqilib tirik qopti. Yaxshi, 2-chi hazil. 2-chi hazil. Bir uchishni bilmaydigan laylak chaqaloqlarni o'zi boqib o'zi o'stirarmish. Hakamlar. Marhamat. Sezilayapti javlonda yo'qligi, o'shaning uchun hakkerlarda a'zosi bilan Nurbek. Rahmat, Nurbek. Qarsagilar. Bu bolaning ismi esa Nodir. Marhamat, hakkerlar. O'rmon yangiliklar. Bir sovuqda burni bitib qolgan fil dorixonaga borib 15 litrlik naftizm bormi debdi. Yaxshi, 2-chi hazil. Qizim uyli joyli yigitga turmushga chiqishga kerak degan gap deyishgan bir jirafa zato uy borki deb toshbaqaga turmushga chiqdi. Rahmat, Alim. Hozir Asqar aka qulomga pichirlab aytgan biatloni. To'yda kelin yanganing nutqi. Afsuski, kuyovni yaxshi bilmayman. Shuning uchun dugonamni tabriklay olmayman. Lekin dugonamni yaxshi bilganim tufayli kuyovni ham tabriklay olmayman.
ikinci hazil. Üniversitede sökünüş katiyen taklangenden beri deken buzundan gepleşmeye koydu. Yoş güvercayçılar. Poligondaki hazırlar. Bir günü bir balık zagoralaman deyip kapçörü bu koptu. İkinci hazır. O taraf işte er çüşüge beganalar kırmasın deyip hatunu uklatmaz egen. Turan. Haligi xotinni o'xlatmaydigan er men. Birinchi hazil, ikkinchisiga o'tamiz. O'xlamaydigan xotinim meni xotinim. Akademiya. Mushugim egzak tug'di. Ularni farqlash uchun birini ismini mosh deb qo'yib, ikkinchisini cho'ktirib yubordim. Malades. Hakamlar. Akademiya jamoasidan ishtirokchi tark etadi. Rahmat senga. Marhamat, hakerlar. Bir beti yorilib qolgan tufli kechqurun yotishdanda yuzga krem sökib yotarkan. Ikkinchi hazil. Jismon tarbiyada o'qiydigan bir bolani singlisiga bilmasa gap otib qo'ygan bolani qo'shig'i. Tishlaringning qadrini tising tissa bilarsan. Alin. Shaharga birinchi marta kelgan qishloqlik bola piyodalar o'tish yo'lagini ko'rib, pianinani bosmay deb aylanib o'tarmish. Davom etamiz. Aeroportda 15 yil farrosh bo'lib ishlagan opamiz, "Padaringga lanat, yurma bu yerdan, hozratdim" degan gapni 70 xil tilda aytishi bilar ekan. Yosh gvardiyachilar, qizini quloqini tishlab qo'ymoqchi bo'lgan bolalarga eslatma. Yema uni, yema uni. Ikkinchi biatlon. Pichog'i o'tmas qassob tovuqlarni bo'g'ib o'ldirarkan. Turan. Futbol o'yinida sotilib ketganini bildirmayotgan bitta hakam 85-chi minutda o'rnidan turib ketayotgan valichklarga qarab, "Ha, hali o'tiringlar, hali ikkita gol bo'ladi" deyapti. Akademiya. Alim jamoasining 3-chi hazili. Hamman telefonda palyot rejimida samolyotcha yonsa, Jumanazar aka telefonda tarelka yonaymish. Ikkinchi hazil. Hurmatli jismon tarbiyada o'qiydigan bolalar, talabalar, falsafa fanidan 5 olish uchun butun falsafani o'qish shart emas. Faqat shu Asqar akani botanika bog'idagi kuchli falsafasini bilib olsanglar bo'ldi, o'zi qo'yib beraveradi. Hakamlar. Hozir, shoshilma. Akademiya jamoasi bilan xayrlashamiz. 0.6 balni qo'lga kiritadi. Hakerlar, marhamat. Quloq yaxshi eshitmaydigan bir dekan oldiga startsasini o'yirarkan. 2. Jumanazar akaning budilnigiga qo'yilgan qo'shiq. Au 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 au. Alim. 6 yoshli bolachadan katta bo'lsang kim bo'lasan desam, deputat bo'laman dedi. Ha, deputat bo'lsang parlamentman desam, "Yo aka, u sigaretka" dedi. Lag'monning 4 xili bor. Birinchisi uyg'urcha, ikkinchisi o'zbekcha, uchinchisi ruscha, to'rtinchisi men sizdan oldin bironta yigitga qo'lim ushlatmaganman. Yosh gvardiyachilar. Ba'zilar vaqtdan yutish uchun ikkita balali ayollarga uylanarkan. Ikkinchi hazil. Hurmatli yigitiga soqolingizni oling, menga yoqmayapti deydigan qizlar. Ha, biz ham mo'ylovga indamayapmiz-ku. Turan. O'sha mo'ylovga indamayotgan yigitlarning biri men.
agar hakamlar qarshilik bildirilmasa, taqiqlangan, ya'ni redaktoradan, muharrir ko'rigidan o'tmagan qazil aytgani uchun Olimp jamoasi bilan xayrlashamiz. Qarshilik bildirmasa albatta. Prinsipga amal qilamiz. Bekarga Umarbek bu narsani ta'kidlamadi. Sababi bitta narsani to'g'ri tushunishlarini xohlaymiz. To'g'ri biatlonda biz ozgina improvizatsiyaga ruxsat beramiz, lekin baribir barcha hazillar bizda redaktoradan o'tadi. Sababi bu nafaqat bu yerda zalda o'tirgan tomoshabinlarimizga, balki ko'p millionli 33 milliondan iborat O'zbekiston xalqiga efir orqali namoyish qilinyapti. Shuning uchun bitta chiroyli qarsagilar. Va hozirgi qarorimiz boshqa ishtirokchilarimizga ibrat bo'ladi degan umiddamiz. Rahmat. Demak, Olimp jamoasidan bitta ishtirokchi bizni tark etdi. Hakerlar, boshlab berasizlar, marhamat. Meni Olapar degan bir xo'rozim bordi. Shu kuniga 5 litr sut berardi. Lekin hech hangrashni o'rganmadi, kichik. Ikkinchisi, bir chiroyli qiz orqamdan yurmanglar ey, dadam ko'rsa oyog'ing urib sindiradi degan gapni eshitgan bir 40 oyoq, bitta oyoq sendan aylansin debdi. Olimp jamoasi, marhamat. Futbol yaxshi o'yin. Ko'pchilik erkaklar o'ynashni yaxshi ko'radi, lekin xotini o'ynashi borligini bilib qolishidan qo'rqishadi. Zaryadkasi bilan urushib qolgan telefon jahl ustida batareykasini oldirib tashlardi. Yaxshi. Yosh gvardiyachilar. Diqqat, e'lon. Xotinim yo'qolib qoldi. Topib kelganlarni sudga beraman. Ikkinchi qazin. Qulog'i og'ir otaxon quloqini metalonga topshirib yubordi. Turon. Metallonda ishlaydigan akalarimiz quloq olmas ekan. Fantaziyasi yo'q qizlar Instagramga tog'asini rasm qo'yar ekan. Hakamlar, endi o'rganib qoldik, bu ikkita hazildek qabul qildik. Jarima davrasi hamma ishtirokchilarimizga. Hamma ishtirokchilar bittadan hazil, marhamat. Hakerlar. Kirish filmini, hindistonliklarning Kirish filmini ko'rgan qashqadaryoliklar Chiqish filmini ishlab chiqardi. Olimp. Bittadan. Slavisim qo'rib. Ko'pchilik talabalar kechqurun uxlash payti bo'lganligini telefon basharasiga top bet tushgandan keyin bilishar ekan. Bo'lgan, boshimizdan o'tgan. Marhamat, yozgi vardiyachilar. Bir kuni 1 litrlik baklasga 5 litrlik baklasga qarab turib, necha oylik bo'pti debdi. Turon. Mo degan harfni ayta olmaydigan bitta mushuk siyav derkan. Hakamlar. Hakerlar jamoasi tark etadi. Demak, hakerlar jamoasi ikkinchi shartda 0.7 balni qo'lga kiritadi, qarsagilar. Marhamat, Olimp. Uzoqqa tupurish sport turi bo'yicha musobaqada tuyalar hakam bo'lib o'tirar ekan. Ikkinchi qazil. Statistik ma'lumotlarga qaraganda institut va universitetlarning oldida ko'plab yo'l transport hodisasi chiroyli qizlar tufayli sodir bo'lar ekan. Lekin quvonarlisi, bu bizning universitetning oldida hali hech kuzatilmagan. Ha. Ja, unchalik emasdir. Ha, hazil deb turaylik. Yozgvardiyachilar, marhamat. Abis bo'lgan qoras tog' sho'rva ichar ekan. Ikkinchi hazil. Bir yashar bolaning onasiga yozgan SMS'i. Ona, allang menusini Telegramdan jo'natib yuboring. Yaxshi. Turon.
Biatlon ayıp durgan payıda yanındaki bala halakt klavir klavir haliki birinci balanın ikinci balaki ayıtken gapı cimtır. Depti. Hakemler. Turan camasından terk etedi. Dostan daygır alsa diyor. Dostum, bırak hayırlaşalımız ve devam etmemiz. Alim, merhamet. Uzbekistan en güzel göğüşe, futbolu ise haliyem uşa uşa. İkinci kazım. Özüge cüdeyim, şu an gün elektriğinin ölümü aldıdan söngü gapı. Maşik desin bu ise gerek. Yoz güvercinçiler. Radarga tüşe verip bezar bulgen akamız radar arkasından bağırıp topçı men kim ben derken? İkinci hazır. Aşkızında, aşkızında tuzu var erkek çorbadırın poçağına erçi verken? Merhamet, Turan. Yoshligida informatika fanidan 5 ga o'qigan bolalar akasini yashib qo'ygan papkadagi videolarni topolaverar ekan. Ikkinchi hazil. Umuman noxush xabarni ayta olmaydigan bitta vrach birinchi anekdot aytib berar ekan. Hakamlar Yosh Gvardiyadan tark etadi. Yosh Gvardiyachilar cemaası bitti, iştirakçıdan ayrıladı ve devam etmemiz. Alayım, merhamet. Kızlar aytadı, oğul babalar kızlarını paypoğduk alıştıradı dedi. Hürmetli kızlar, talabalar dek sadık koradığın yiğitler yok. Çünkü onlar paypoğunu umumen almıştırmaydı. İkinci kazıl. Bir ayağı gips bugün ilan. Hassaki suyanıp gitetkenekin aldıdan toşbağa velik kaydı ötüp gitsin. Yosh guvardiyachilar, marhamat. Tapada qovurilayotgan ikkita tuxumdan bitta sherga qarab, oyog'ingni o'lay, ayog'im qisil qoldi. Ikkinchi hazil. Yer kurrasi bir kunda bir marta aylanadi. Bizni kurracha bir kunda 5 marta aylanadi. Marhamat, Turon jamoasi. Paraşütü açılmaya kalken bitti böyle yer geçe pişko bir malo kelebirdi. İkinci hazıl. İkinci hazıl. Umuman üyat yok İspaniyeliler tünü bulan gıcırlap çıkarken. Hakemler demek 0.18 bal egası. Muhlislardan jim turishni iltimos qilamiz. Hakamlarga sizlarning fikrlaringizdan ko'ra hazirlarning sifati muhim. Turon jamoasi tark etadi. Rahmat. 0.18 balni Turon jamoasi qo'lga kiritadi. Davom etamiz. Alif, marhamat. Xo'sh, yana qizlar haqidagi biatlon. Huzur qizlar. Qizlarga savol, selfiga zo'r tushasizlar. U kiprik bo'yash paytida og'iz deb ochilgandagi rasmni nimaga internetga qo'ymaysizlar? İkinci hazıl. Bir ortağım yaşlı giden rasa köp uzur sorardı. Uzur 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 deyip yakında özümüz rayonga hakim boptu. Bana uzur sorup koyayım da. Uzur askar. Merhamet. Yaş güverdi açılar. Yotokhanada bir uzur turadigen talabaga tarakalla panet gibi demiş. İkinci hazıl. Kingi biatlonu maymun okuydu. Okun da. Rahmat, rahmat. Kızım. Ruhsat beramiz. iPhone'ni sim karta joyini o'zbekcha o'ylab topgan. Nima edi İslam? Çünkü katta sim kartadan sunnat qilib tiqib qo'yatdim.
Hakamlar yana bir bor imkoniyat beramiz har ikkala ishtirokchimizga ham, demak bittadan jarima hazili. Rahmat. Xo'p. Qizlar haqidagi biotlonni yemaganligi uchun ayollar haqidagi biotlonga o'tamiz. Agar ayol kishi erimdan ko'ra o'g'lini ko'proq yaxshi ko'raman desa, aslo ishonmang. U o'g'lini qo'shni ayolga tashlab keta oladi, erini lekin qo'shni ayolga tashlab keta olmaydi. Yosh gvardiyachilar. Afg'onistonda bir gulga qo'ngan kapalakni giyohvandlikda ushlab qamashibdi. Demak, hakamlar, bizning qarorimiz tayyor. Alim jamoasi tomonidan oldin anekdot sifatida tarqalgan hazil qo'yildi. Shu tufayli ham Alim jamoasi 0.9 yosh guvardiyachilar birdan Demak, biatlon shartida yosh guvardiyachilar to'liq 1, Alim jamoasi 0.9 ballni qo'lga kiritadi. Davom etamiz. Demak, jamoalarimiz birinchi shartda to'plagan ballar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Akademiya jamoasi 3.8 ball, Hakkerlar jamoasi 4.4 ball, Yosh gvardiyachilar jamoasi 5 ball, Olimp jamoasi 4.4 ball hamda Turon jamoasi 5 ball. Davom etamiz. Bizda 3-chi shartimiz musiqiy chiqish sharti. Mazkur shartimizdagi mazkur bosqichdagi mavzuimiz birgalikda biz kuchmiz. Va bu shartimizni Nukus Davlat Pedagogika Institutining Turon jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Turon jamoasi ushbu shartga chet eldan Valismeister shahrida o'yin tayyorlashgan. Lekin u bizlarni tayyorlamaymiz deb ketib qoldi. Uning faqat musiqasini olib qoldik. Endi bitta yangilik bor. Yaqinda uylanmoqchiman. O'zur. Ha, lekin uylanadigan qizim o'zimdan 10 yosh katta. Taqdiringa qarshi chiqa olmasanda. Yo, taqdirga qarshi chiqdik. O'ziga qarshi chiqa olmay qoldik-ku. Ey, Bayram, sen yaqinda uylanding, to'ying bo'ldi, to'g'rimi? To'g'ri. O'sha to'ying paytda sen yoningda bitta qiz turdi-yu, oq ko'ylakda. O'sha sen xotiningmi? Yo'q. Ha? Ofitsiant qiz-ku. Ha. Shu yerning restoranning ofitsiant qizlari shunaqa forma kiyadigan-da. Ha, men ham aytmay, har bir sochkining yonida bitta ofitsiant nima qiladi deb. Alo. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Bo'l, bo'l. Mayli. Nima qilyapsizlar? Ha? Nima qilyapsizlar? Shu qimiz o'ynayapmiz. Yo'q. Ha, qimiz o'ynayapmiz. Nima qilasiz, ko'rmaysiz? Men qimizdan ketib futbolga trener bo'ldim, O'zbekiston terma jamoasiga. Yo'q. Ha, ha, qanaqa bo'ldi? Endi O'zbekiston terma jamoasini? Ha. Kechagi o'yinda hammasi ko'rgan bo'lsangiz kerak. Ha. Men tayyorladim shuni, men. Yo'q. Qanday qilsiz? Qanday qilib tayyorladingiz? Ha? Qanday qilib tayyorladingiz? Qimizga umuman aloqasi yo'q-ku? Aloqasi bor, kecha ko'rmadingmi? Rosa kuldirdi-yu hammani. Hali Eldor Shomurodning bir o'zi bor, uralmay qoladigan joyi bor-u? Ha. O'sha yerga bir hafta tayyorlandi bola lekin. Voy. Yo'q-a. Ha, o'sha ikkiga yutqazib qo'ydi-ku. Yo'q, aslida 3 ga 3 bo'lish kerak edi. Xo'sh. Redaktorida bitta gol olib tashatdi Umarbek. Biz oxirida hamma ketib qoldi. Oxirga zo'r narsa tayyorlab qo'yildik. Qanaqa? Ma'noli gap. Biz bu bilan nima demoqchimiz degan gaplar borib ketib qoldi bola. Ketib qoldi. Bo'ldimi? Shu bilan futboldan xayrlashdingizmi? Bu qimiz bilan xayrlash futbolga o'tdingizmi? Bo'ldimi? Ha, nima edi? Ha. Yo, nima qiladi men qimiz o'ynaganda ayting? Ha, hamma aytadi, nimaga chiqaveradi? Hali birinchi yerdan aytadi, nimaga o'ynayapti deydi. A men o'ynasam sahnada o'ynayapman-ku. Ha. Yo, uning uyining oldida o'ynatgan yo'q. Ha. Yo, Spanning boshiga borib, biz bilan bu nima demoqchimiz deyotgan yo'q. Ha, to'g'ri, to'g'ri. O Turkistonning boshlig'iga ham aytsa bo'ladi. Ha, sahnada nima qilib yursan, uka? Ket, desa bo'ladi u boshlig'iga. Ha, kechirasiz, do'stonmisiz? Ha, sahnada nima qilib yurib ketmaysizmi? Kimsiz? Turkistonning boshlig'iman.
Mayli ketaman. Kecha metroda ham bunaqa qiziq voqea yuz berdi. Qani ko'ray. Hurmatli yo'lovchilar, ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Homilador, yoshi katta va 10 yildan beri qiz o'ynayotgan Dostonga o'rin bering. Bu vokzalda, Toshkentda vokzalda kelganda ham bunaqa yuz berdi. Ha. Nukus Toshkent yo'nalishidagi poyezd Toshkentga kelib to'xtadi. Lekin Doston hali qizni to'xtatmadi. Mayli, mayli, ketaman, mayli. Uchinchi shartga nima chiqarmoqchisizlar? O'sha bu qizni chiqarmoqchimizda qiz. Biz uchinchi shartga 2035 yil qizni finali nechasini bo'ldi deb chiqarmoqchimiz. Ha. O'sha paytgacha hali sen borasanmi, bormaysanmi? To'g'ri, biz yo'q bo'lamiz, lekin siz albatta bor bo'lasiz-da o'sha paytda. Mayli, mayli, men buna qilayik unda. Men jamoaga yangi kelgan bo'lay. Yangi. Yangi bola bo'lasiz. Yangi bo'lasiz, to'g'rimi? Yangi bola. Yangi. Sotek swapki bor. Bor, sotek bor, swap. Mayli, mayli. Qayerga? Sotek swapki bor dedim. Ahmoq. Sendan boshqa sotek keldi jamoaga yana bitta. Yo'q. Yigitlar, men tushunmadim. Nimaga meni rolni boshqa birga berasiz? Yo'q, o'zi. Turan jamoasi kelgandan nima qilish kerakini bilasizmi? Nima qilish kerak? 2 yil davomida bu chekkada turib, ha! Ha deb turishingiz kerak. Ha, aytib ko'ringchi, ha deb aytib ko'ring. Ha. Voy bu. Ey, aktyorlik mahorati yo'q-da. Yo'q-da. Yo'q. Bu ha degan gap ichkaridan chiqish kerak-da bu yerda. Ichkarida oshqozon bilan o'pka bir-biriga qana bitta ha deb yuboraylik deb ishlagan ha deyish kerak. Sizlar jam bir o'zingizga ketib qolmadinglarmi? Kecha chorak finalda 2 million olib, ha, hali ham sizlarga 2 million berdi. Ha, 2.5 million berganda nima qilardinglar? Endi 2.5 million berganda 5 ta farzandni oilada boqib, katta qilib o'shanga o'shanga yetkazadik-da 2.5 millionni. Mayli, mayli, hali hakamlar qo'shiq aytmadi demasin, bir qo'shiq aytadik. Qo'shiq aytadik, keling, keling. Javob kel, keling. Shivoy qo'shiq aytadi. Hakamlar shunaqa musiqa chiqsa qo'shiq aytmadi desin. Bizni aytadigan qo'shig'imiz Toshkentlik yigitlar bormi? Bu yerda Toshkentlik yigitlar bormi? Toshkentlik bolalar bormi qani? Qo'shig'imiz Toshkentlik bolalarga bag'ishlanadi. Ha. Toshkentli bolalar. Qoraqalpoq bolalar. Chexoslovakiyalik bolalar, Buyuk Britaniyalik bolalar, Mongoliyalik bolalar. Aka, nechta davlat qoldi hozir? Hali ko'p, 128 ta bor. Ha. Ha. Uning o'rniga ha bitta bir Qoraqalpoqcha qo'shiq aytib bering. Qoraqalpoqcha? Ha, Qoraqalpoqcha o'zimizning yaxshi ko'radigan qo'shig'imizdan ket. Qoraqalpoqning nesi bor, eng qimmatli jurti bor. Qoraqalpoqning nesi bor, eng qimmatli jurti bor. Kevrining bir yoshi bor, turtib turar kulkisi. Kevrining bir yoshi bor, turtib turar kulkisi. O'tirganda tumanday, jek ko'ydi qayga. O'tirganda tumanday, jek ko'ydi qayga. Vaqqaqasin aspanga jetkeredi qarekin. Vaqqaqasin aspanga jetkeredi qarekin. Rahmat! Unaqa bo'lsa o'z apparaturalarini yuksaklarga ko'tarib chiqqan jamoa bu. Turandagi bolalar! Nukus Davlat Pedagogika Institutining Turon jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. 3-chi shartimiz musiqiy chiqish sharti bo'yicha sahnada yosh gvardiyachilar jamoasi. Aziz muxlislar, 3-chi shart mavzusi birgalikda bir kuchimiz.
biz ham birgalikda bir kuchimiz. Va e'tiboringizga Olovuddin va uning sehrli shamchirog'i to'g'risida sahna ko'rinishini namoyish etmoqchimiz. Qissadan hissa shuki, qissa hissa bo'ladi. Qissa hissa bo'ladi. Demak biz boshladik. Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak? Olovuddin, sen mana bu g'orga kirib, sehrli shamchiroqni olib chiqishing kerak. Xo'sh, lekin zinhor va zinhor hech narsaga tega ko'rma. Zinhor va zinhor hech narsaga tegma. Muncha baqirasiz, o'lingizda turmang-ki, maqsadga yeting-ey. Olovuddin, mana shu g'orga kirasan, sehrli shamchiroq bo'l, o'sha olib chiqasan, tushundingmi? Shumi? Ha. Lekin zinhor va bo'lib tushunib, zinhor va zinhor bo'lib tushunib deyapman-ki. Boring ishingizni qiling. Ey, bu qanday ochiladi bu? Sim sim ochil desang ochiladi. E, bu atpishat yalang emasmi? Aslo yo'q, bo'ladi. Sim sim ochil. Ehtiyot bo'ling, eshiklar ochiladi. Keyingi bekat g'or. G'orda zo'r narsalar bor. Aylanay, mana ikkita ko'zim zo'rligini qarada. Fotima Zuhram deyman bola. Ke? Ey, ancha bo'lib turasan. Buni ish qilamizmi deyman? Tega ko'rma. Ab, qanday bo'la bag'izin? Hop, hop, tegimayman, tegimayman. Sen kimsan? Men g'or malikasiman. Balaroq gapiring, odamlar eshitmayapti. Sen g'or malikasiman? Ha, bilmaydi bu masa. Bu sehrli shamchiroq. Ha, shamchiroqni qo'ying, menga qarang, Instagram kirasizmi? Ha, kiraman. Nikizda ayting, kechqurun bir podpiska, matpiska tashib qo'yaylik. Nikim Malika Chang. Malika Chang. Kechqurun Ravshan Changda. Podpiska borashini qo'shib qo'yasiz. Xo'p, boray. Rahmat. Hayjin. Ha, ochiq. Shu turishga chiqmayman-ku. Shqalasang chiqaman. Oh, chap taraf, chap taraf. Jinos chiqibdi tutdi. Chiqyaptimi? Men o'sha jin. Sen jinmisan? Ha, jinman. Sen nima chiqqaningdan amringizga muntazirman, sodiq qulingman demaysan? Mabodo mibdan emasmisan? Ha? Yo'q. Nimaga unday deyishim kerak? Menga qara. Ha? Hech bo'lmasa bir bitta tilagimni bajar. Bitta emas, 3ta tilagimni bajaraman. O, sizlarda ham 70% skidka bo'layaptimi? Ha. Распродажа? Распродажа, трикотаж. А, менга қара. А, hech bo'lmasa bitta tilagimni eshit, birinchi tilagimni. Meni sevgan yorim Sevinch. Ha. Sevinch, o'shani oldimga keltira olasan? Sevinchmi faqat? Ha. Ey, hamma shu dardda. Bo'ldi. Habra kadabra, supurgi bilan shivabra. Podvalda. Be down, I'm a be down. Hey, be down, I'm in the top of this.
Yapsılar mı bunu satken? Yo, bitti şey. Zınhor ve zınhor düşünge oturdum hake. Hiç kimi işler sıkmadım hake. Ya işler... Karato şu oturduk, sındırıp taşarıyla maalik. Sitora, alınca onu var. Ha? Siz cüdeyem güzel aktrisasız. Rahmat. Bilasız mı biz? Ben sizi cüdeyem yakış göremem. Lekin... Rahmat. Sevinçli kübre yakış göremem de. Alavuddin. Ha? Ne mi görüyorsun sen beni? E? Ben size desem, sizden boşuna iki harf gibi işte harf var, bilesem mi? Ha? Samandar var. Ha? Sancar var. Sokrop var. Şimdi... Ben sana sevinç dedim. İk... Sen sit oranı çıkar yapsam. İlk kere sizden gelirken çünkü adaşıp gidip ben de. Şimdi... Sit oranın, şimdi ne diyeyimiz? Siz... Bir tekrar aktrisasız, doğru. Rahmat. Buna çıkanla ki sizce karsak çoğunlu ki. Şu için siz bir tekrarsız. Hadan o eski için yalan yapılarım için. Rahmat. Hoş, üzüngizde ne yap? Manda orkamdan karakçılar geliş yaptı. Ortuzdan karakçılar geliş yaptı. Üzbi konsert mi şehirde ama? Ha, üzbi konsert. Sen manıma kamatmak için misin? Üzbi konsertte mi tuttuk ki? Onu ben aitme geldim, Alauddin. Sitora Khan, ben sizinle uzun kumaya kalamam. Boring. Rahmat. Milli Gvardiya, şançlı, korkula oyingiz. Ha, SMS. SMS, SMS. Aha, SMS. Sitora'nın nomerini SMS kıp taşa var. Böyle söz söz, kıvız tükensin, taşa var mı SMS? Alı mı geldi? Yok, babur eke. Ha, babur eke mi? İşik kare, özüm kare mi? Başka kim kareyim? Svet'ten vahşim, karzım yok, kayıt kemeyler. Alı odun, kara çırak bile öptü. Kara çırak. Sen ne koçayım sen? Sen koç, sen yaşadın ikon çoğun bor. Aman kayırgı yaşadın aman. Az kara çırak kese, silim kırıp gitesen mi gitti? Tarkal. Pepes. Kuşarlık dostlarımız. Pepes. Kaptan, katta boy. Neme gel? Yo, tenç. Prosta balla. Kevin yapıp çıkıyordum. Manya karayın. Ha. Sılada, cama joylarda. Aha. Spiritli içimlikler içi katiyen taklanam. Oo, sırası 15 sütkege. Ama onu uyuzman bile mi? Bırakın yürüyemiz ki. Ha. Sirik. Ha. Manya karayın. Oo. Manbeke kırsız, turonu bolar, karata oturu et. Anasıge rezultat. Bozun ola. Bolla, keliyle nima qilamiz urushib, ha? Biz TBT bilan urushib nima bo'ldik? Ha? Nima bo'ldi? 2-3 ta kattaligini isbotladikmi? Endi keliyle qan silamir bag'rimga bo'lsa qan. Zinhor va zinhor ish. Ey sani. Ötken çora göğüne haberleriz bize. Bize yakından yordan bergen Jasmin Singer kilodu. Televizyonda görgen bozularız. Bana bugün yarın finalde bize kullak kuvvetler için iki de sanatkarımız taşırıp yürgen. Birincisi Betagror aktrisamız Sitora Alınjonova. Güldür oz karsaylarım. Ve bizde kullak kuvvetler için Uzbekistan halk artisti Yıldız Usmonova taşırıp yürgenler. Merhabalar, Yıldız abamız gibi de karsaylarız. Ha, jigarlar. Qayerdan olib kelaman Yulduz opa, ne? Ishonatdi ular. Ha.
Jin. Ha. Sen bana bitti tilagimni bajardın, doğru mu? Ha. Mana ikinci tilagimni eşit. Bize uçun, halkımız uçun, yurtumuz tinç, Osmanımız musaffo, müstakilligimiz abadi bo'lsin. Alovdin. Oh. Senin bu tilagingni bajarishim shart emas. Nimaga? Sababi yurtimiz tinç, Osmanımız musaffo, müstakilligimiz abadidir. Üçüncü tilagim shunday bo'ratki, shu paytgacha hammamiz qivizni ko'rganmiz, to'g'rimi? To'g'ri. Hali qivizi tarixida biron marta harbiylar finalda o'ynamagan. To'g'ri, to'g'ri. Kech shu bir harbiylar ham bir finalda qatnashsin. Alovdin. A. Alovdin. Senin bu tilagingni bajara olmayman. Nimaga? Sebebim men Qoraqalpoqmanda. Rahmat. Sizlar bilan O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi Harbiy Texnika Institutining yosh gvardiyachilari. O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi Harbiy Texnika Institutining yosh gvardiyachilar jamoasi guldiroz qarsagilar. Davom etamiz va sahnaga Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali akademiya jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Birgalikda biz kuchimiz ko'ramiz, bizda birgalikda tasodifan duch kelib qolgan uch xil tabiatli inson. Ichkilikka mukassadan ketgan, o'ta o'qimishli hamda juda boy insonlar tumanimiz to'g'rixonasi yonida ko'ramiz. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Наргиз, жоним нима бўлди? Алкаш, яна ичиб келдингизми? Исмим Наргиз эмас. Unda Dilnavoz. Yo'q. Unda Charoz. Yo'q. Shahnozmi? Yo'q. Unda Avaz. Asalmi? Ha. Bilamanda, xotinimsan qanaqa? Oltinim, brilliantim nima bo'ldi? Qiz dadasi. Etelpes. Abi sen bilan kelishgandik-ku. Vrach bilan kelishgandik, o'zi apparati bilan kelishgandik. Yana qiz. Aka, shu hamma bilan kelishibsiz-da bir yoshlikda bir zax bilan ham kelishmabsiz-da. Hayotim, hayotim, menga qara. Arsloning keldi. Xo'sh, qiyoncham, nima bo'ldi? O'g'il. Ey Nargis. Ey Dilpas, ko'ryapsanmi, men bu ko'r shapalakda ham o'g'il. Har doim shunaqa. Uyda ham, ko'chada ham xo'rlashadi, aka. Aka, siqilmang aka. Siqilmang aka. Aka, siz o'sha yerga boring aka, o'sha yer. Siqilmang. Ey, sizni og'zingiz. Zemlya v illuminatori. Zemlya v illuminatori. Yoningga uchib boryapman, xotin. Qochib turing, Jumanazar aka. Qoching, Jumanazar aka. Patinkamni bering, Jumanazar aka. Oy, ay, xo'sha. Ey, nima qilyapsiz? Bosh og'riqqa, bosh og'riqqa. Ey, Dilpas, tamam.
Menga farqi yo'q dadasi. Farzand ko'rsang, Parijni ko'rsataman degansiz. Men senga o'g'il ko'rsang, Parijni ko'rsataman deganman. Qiz ko'rsang, qayerni ko'rsatishni aytganman, a? Yana onamnikiga jo'natasizmi? Ketasan. Ey, Akbar! Akbar! Xudo bizga o'ylagan narsa bo'lmasin. Gulnozaxon, Gulnozaxon keldim. Gulnozaxon, shifokorlarni gaplashdim, tug'ruxonani gaplashdim, barcha-barchasi tayyor. Endi faqat endi to'yimiz bo'lsa bo'ldi. Yuring. Ya bizga o'ylagan narsa emas ekan. Ketdimi, ketdimi? Ha, ketdi. Ey, siz juda oq ko'ngil inson ekansiz, oq ko'ngil deb qomat. Qarang. Siz Charles Darwin taniysizmi? Yo'q. Unda siz aka o'qishingizga e'tibor bering, xaymi? Birodar. Ha. Siz Lazis taniysizmi? Yo'q. Unda siz xotiningizga e'tibor bering. Ey, nima deganingiz endi? Ya, aka, noto'g'ri tushunmang. Bu kishi ayolingizga u bu narsa olib keldingiz megana deyapti-da. Ha. Hayotim, qorning to'qmi? Nima yegin kelyapti? Dadasi, kecha olib kelgan ovqatingiz aynigan ekan. Shuni magazinga qaytarib bering. Nima bu senga? Jahonir otajonov litsenziyasini bir kundan keyin qaytarib oladigan. Ey, brat. Sizga nechta kishi tug'ildi? Bizga nechta kishi tug'ilgani muhim emas. Bizga asosiysi bahona tug'ildi. O'zi senda qalar bilan tumanimizni hokimiyat shug'ullanish kerak. Shug'ullansin-da, nima shug'ullanmaydi men bilan? Ey, ey, sizga hokimiyatga til tekizmagan aka. Nimaga? Men dadam hokimiyatda ishlaydilar. Ey, birodar, yolg'on gapirmang, biz tuman hokimiyati birortasi ishlamaydi. Ey, aka, mana misol uchun-da, u asfaltdagi chuqurni ko'ryapsizmi? Ko'raman. Siz ko'ryapsizmi? Ha, ko'ryapman. Mana shu chuqurni mana hamma ko'ryapti. Nima, bizni hokim ko'rmaydi? Nima? Ey, shu gapingizga bekorlarni aytibsiz. Ha. Meni dadam hamma chuqurni ko'radi. Hop. Masalan, chuqurda yaqinda 3-chi sezon chiqdi, uni hammasi ko'rib bildilar. Eng qizig'i mana o'shanday Alichaga o'xshatadilar. Ey, sizni dadangiz chuqur ko'rguncha vampirlar haqida kino ko'rsin. Nima u vampir? Ey, vampir bilmaysizmi? Yo'q. Bu vampir yorug'likda yasholmaydi, qorong'i joylarda yashaydi. Issiqda yasholmaydi, nam, zax, sovuq joylarda yashaydi. Ashu vampir bo'ladi. Yorug'likda yasholmaydi, qorong'ulikda yashaydi, issiqda yasholmaydi, nam, zax joylarda. Ya. Abu bizni qishloqdagi qish kelishi bilan emas, vampir bo'lganda. Ey, tumanimiz hokimiyati deb kulyapsizlar. Xuddi o'zlaringiz biror bir narsani qo'yillatib qo'ygandek. Masalan, siz shuncha molu davlatingiz bo'lib turib, biror marta yetim yesirlarning boshini siladizmi? Sizchi, shuncha kitob o'qiysiz. Shu o'qigan narsalaringizdan biror bir bolaga nasihat qilib, to'g'ri yo'lga boshladingizmi? Sizchi, siz farzandlaringizdan ko'p narsa kutmang. Aytishadi-ku, qush inida ko'rganini qiladi deb. Sizni farzandlaringizdan sizdan o'tib hech qayoqqa bora olmaydi. Rahmat azizlar, sizlar bilan yaqin daqiqalar ichida Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filialining akademiya jamoasi bo'ldi. Qizsiz ma'nosiz kunim, usiz achinarli ahvolim. Qanday omadli ekan mening taqdirim, nega aytgin muxlis? Sen bilib turib shoshma deysan, aytgin tushday finalni qancha? Qarsaklaring bilan chorlaysan bizni, sen hali necha marta? Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali akademiya jamoasi Guldaroq Qarsagiylar.
Jamoalarimiz biatlon shartida to'plagan va hozircha 2 shart natijasiga to'plagan ballar bilan tanishtirib o'tamiz. Akademiya jamoasi biatlon shartida 0.6 ball va hozircha to'plagan ballari 4.4 ball. Hakkerlar jamoasi biatlon shartida 0.7 ball va hozircha to'plagan ballari 5.1 ball. Yosh gvardiyachilar jamoasi biatlon shartida 1 ball va hozircha to'plagan ballari 6 ball. Olimp jamoasi biatlon shartida 0.9 ball va hozircha to'plagan ballari 5.3 ball. Turon jamoasi biatlon shartida 0.8 ball va hozircha to'plagan ballari 5.8 ball. Demak, sahnada 3-chi shartimiz bo'yicha Toshkent axborot texnologiyalari universiteti qarshi filiali hakkerlar jamoasi. Marhamat. Buni qarang, men xotinimdan qo'rqaman. Lekin u ham mendan qo'rqadi. Tushunmayman, oilada kim suzdi? Kerak, finalga chiqish kerak. Yarim finalda qolma, endi yutish ham kerak. Bizda ilk sahna ko'rinishda ko'ramiz. O'g'lini Rossiyaga jo'natayotgan ona. O'g'lim qo'y, ketma shu Rossiyaga. Samolyotga kech qolyapman, kechim. Ketmagin, o'g'lim. Ketmasin bo'lmay, onajon. Ah, bolam. Oradan ko'p vaqt o'tmay, o'g'li negadir qaytib keldi. Onajon. O'g'lim. Men adashibman, ona. Meni kechiring. Nima bo'ldi, bolam? Onajon, adashgan o'g'lingizni kechiring. Nima bo'ldi? Dadamning pasportini olib chiqdim. Men o'zimnikini olib chiqing, hozir kechib kelyapman. Navbatdagi sahna ko'rinishi sherigi yo'q kurashchi. Ko'ramiz. Hamma tayyormi? Ha? Ha, bo'lmasa kurash. Ketdi. Bizda ko'ramiz keyingi sahna ko'rinishi o'g'liga sirni berib qo'ygan ota. Dadasi. Bu o'g'ling sigara chekyaptimi? Chekishni boshlabdi. Mana ko'rdingmi? Hozir kesin o'zimni urdi. Chaqiring o'g'lingizni ana. Bayaqa mana bayaqa. Ey, sen hal kissangdan nima chiqqan ko'rayapsan? Mana qara, sigara chiqdi. Sen hal chekyapsanmi? Nima bahona topasan? Ha? Chekaman har zamonga. Har zamonni chekasam? Lekin pastayanni bu so'r o'ldiraman, tushundingmi? Bo'ldi. Ko'rdingmi qo'rqatdi? Dadasi qattiq turishimiz kerak. Tasavvur qilamiz azizlar, yosh gvardiyachilar jamoasi saralash o'yinidan chorak finalga yo'l olgandagi holati. Endi shu holat chorak finalda yutqazib qo'yib, yarim finalga chiqa olmay qolgandagi holat. Endi hakamlar hay'ati kelishgan holda 3-2 bo'lgan ekan, keyin ular yarim finalga o'ynashdi. O'shandagi holat. Bizda ko'ramiz so'nggi sahna ko'rinishi o'ta qurumsoq otaxon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Pasport stolmi? Ha, pasport stol. Men ism familiyamni o'zgartirmoqchiman. O'zgartirsam bo'ladi? Yoshingiz nechchi? 87 da. Nima qilasiz o'zi? Yaqinlashib qoldik-ku, o'zgartiryapman, zarur emas. Tushunmadim. Ey, sen bilmaysiz, kecha bog'da aylanib yurdim. Aha. Ism familiyasi yozilgan tayyor marmar toshdan qabr tosh topdim. Kechirasizlar, yana so'nggi sahna ko'rish bor ekan. O'z yigitini armiyaga kuzatayotgan qiz. Ko'ramiz. Men ketdim. Sardor aka, ketmang iltimos. Bir yil o'tadi, ketadi. Bir yil man kim bilan gaplashaman? Bor Farhod bilan gaplashib turib kelaman men. Yo'q, kelmayman. Sardor aka, ketmang. Ketaman, ketaman. Sardor aka, Sardor aka.
Otabek aka, Sardor ketdi, sovchilarni jo'natavering. Rahmat. Biz birlashib katta kuchmiz. Har qanday vaziyatda shu muxlislar uchun sahnaga chiqishni xohlaydigan qashqadaryoliklar, rahmat. Biz chiqishlarning so'ngida nima demoqchimiz? Amir Temur tug'ilgan Qashqadaryoda. Biz ham tug'ildik go'zal diyorda, jahon havas qilgan jannat makonga ko'z tegmasin bizning O'zbekistonga. Hatto Chingizxon tam berdi o'zbek bolasiga. Yovga qarshi kurashgan pahlavonlariga o'rnomusin ustun qo'ygan go'zal qizlariga ko'z tegmasin bizning O'zbekistonga. O'zbekiston! O'zbekiston! O'zbekiston yurtim mening, mening ona vatanim. Rahmat! Go'zal yurtim, betakrorim. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Qarshi filiali hakkerlar jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining bosh homiysi Akfa kompaniyasi. Akfa, cheksiz imkoniyatlar. Davom etamiz va sahnaga 3-chi shartimiz bo'yicha navbatdagi jamoani taklif qilamiz. Qarshi oling, sahnada O'zbekiston Davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining Olimp jamoasi. Abuzada, Abuzada, Mech, Abuzada. Sahna ko'rinishi barcha narsada hokimni aybdor qilaveradigan inson hokimiyat binosida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hokimiyatmi bu? Ha, ha. Siz bilan Zubna Chotka bormi? Ey, hokimiyatda Zubna Chotka nima qiladi? Hokim qaqa qarayapti? Barcha talaba yaxshi ko'radigan nomlar ana endi ko'rsatuvda. Tak, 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 kameralar tayyormi? Ha, olib kelinglar. Pardoz andozchilar hammasini chaqiringlar, xo'p. Xo'p. Ko'rinishlarim yaxshimi? Ha, o, yaxshi. Bo'ldi, chiroq tushdi. Boshlaymiz. To'g'risi, men bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Boshda. Starsa keldi, ustoz hech kim bilmaydi, yaxshi bo'lib ketadi dedi. Boshqa unaqa xato qilmayman, kechiringlar, kechiringlar. Ustoz, ustoz, ustoz. Ha, kamera ketdi. Ay, rolga kirishib ketdim mana. Faqat qiling, qivizida lo'lalar ishtirok etganda qanday bo'lar? Manga qara. Ha. O'zi 100 sang nech pul beradi? 3 million. Diyona misan abitgacha yig'ib qo'yamiz ko'chadan ketdik. Qovizdagi noodatiy holat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qiviz bo'layaptimi berg'i? Ha, ha. Ha, bu Turondagi doston o'tgan yil bo'ldi men qiz bilan xayrlashdim degan, uylanib o'ynayaptimi? Ha. Hokim qaqa qarayapti? Bizning eng sahna ko'rinishi tezkor savol javoblar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana xabaringiz bor, stipendiya 400 ming so'm bo'lib ketdi. Shuning uchun biz xalq bilan muloqot qilmoqchimiz. Va mana birinchi odamimizdan so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana stipendiya 400 ming so'm bo'lib ketdi. Siz bunga qanday qaraysiz? Shuncha talaba yig'lab yotibdi. Siz kulasizmi? Yo, hayrat o'tirganman. 100 yillikda talaba yozda 2-3 million rasod qilib 5 ga o'pdi, shunga kulyapman.
Siz menimcha starsa bo'lishingiz kerak-a? Nima degansiz, domlamanmi? Bankdagi noodatiy holat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bankmi bu? Ha ha. Ob-qo qanday bo'lyapti? 9450 ga 9500. Hokimlar ishlayapti. Bizning eng sahna ko'rinishi baliq ovidan lavha. Ketdik. Ha? Baliq kelmas ekan bugun. Diqqat qiling, bizda kelin kuyov shousi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kelin kuyov teng shousining ashaddiy ishqibozlari. Mana bugun muttaham, muhtasham Turkiston san'at saroyida navbatdagi kelin kuyov shousi. Kelin kuyovlarimizni davramizga taklif qilamiz. Kuyov bo'ldi, sen kuyovsan, o'tmoqqa. Birinchi marta uylanishi, xavotirmanglar. Ha, endi ikkinchi kelin kuyovimizni davraga taklif qilamiz. Ha, kelin kuyov qani? Qaysi kuyov? Au, Jack. Aa, u uylanib ketdi-ku? Men o'zimga zabardast, baquvvat, bahodir. Jalolovmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ana o'zlari kelyapti. Xo'jin, chiqavering, hamma joy toza. Xotiningni bo'yi baland bo'ladimi? Past bo'ladim. Sen erkakmisan? Erkakligingcha qol. Mana kelin kuyovlarimiz davramizga taklif bo'ldi. Endi ularga blitz savollarimizga murojaat qilamiz. Endi birinchi oilaga beradigan savolimiz. Sizlarning to'ylaringizda qarshiliklar bo'lganmi? Ibn Buxoroliklar bo'lgan. Endi bu oilaga murojaat qiladigan bo'lsak, hurmatli kelin, tanishuv qanaqa bo'lgan? Tanishuv haqida gapirib bersangiz. Bir kuni kechqurun treniravkadan qaytayotsam, mindiy qoqilib ketdi. Qarasam, men bola turgan ekan, shundan beri tanishmiz. Ha. Endi mana kuyov bola sizga kelin qoqilib ketgandan keyingi sizga savolimiz. Mana. Aytingchi, oilada ayolning o'rni qayerda? Endi ayollar gapir, sendan so'rayaptilar axir. Voy odam xijolat qilmang, o'z gapiravering. Ha, uni bizda ayol o'rni mana shu 1 4 5. Mana shunday katta spalnida. Demak, juda ham baxtli yashar ekansiz. Endi o'zingizning o'rningiz qayerda unda? Ha, endi biz o'rin 1 2 3 4. Yo'q, yo'q, yo'q. 1 Shunda eshikdan kirganda birga bir kichkina ko'rpachada biz o'rin. Endi mana kelin kuyovlarimiz bir-biriga juda ham mos ko'rinib turibdi. Ko'pchilikka qiziqda. Mana shu kelin kuyov sizni hech uradimi? Qo'lingiz zo'rabdi. Qattamilar siz urushurmasligimi? Xo'sh, mana shu kelinni qanaqa yomon odatlari bor? Yo'q, yomon odatlari yo'q, hammasi yaxshi. Shu faqat bittagina jahli chiqqanda beshikka belab qo'yish yoqmaydi. Mana, kelin, shu kuyovda qanaqa yomon odati bor? Shu ertalab kech turganda ko'rpachaga qo'shib yoyib yuborishim yomonda.
Endi mana ko'pchilikka qiziq, mana hamma romantik uchrashuvlar qiladi. Shu sizlar hayotingizda ham romantik uchrashuv bo'lganmi? Bir buket atirgul qo'yib, shunda kelinni ko'zini yumgan holatingiz bo'lganmi? Bizning paytlarda unaqa narsalar bo'lmagan. Hozirgi yoshlar bilmadim, qayerga qarab ketyapti, sessiyachalar qiladimi? Tushunmaymanda. Mayli, kayfiyat tushmagan holda kelin kuyovlarimizni valsga taklif qilamiz. Ya bunaqasi ketmaydi. Bunaqangi unsurlar bizning ma'naviyatimizga yot hisoblanadi. O'zimizni jaydari musiqadan qo'ymasin. Chiqishlarimiz so'ngida nima demoqchimiz? Hurmatli hakamlar, ustozlar, ikki og'iz sizga aytar so'zlarim bor. To'g'ri, sportchilar zo'r qivizchi bo'lmasligi mumkin. Buning esa alohida sababi bor. Biz bayroq ko'tarib chiqmadik. Nega? Chunki biz bayrog'imizni Olimpiada o'yinlari, jahon chempionatlarida yuksaklarga ko'tarishni ko'proq xohlaymiz. O'tgan mavsumda ham yarim finalgacha yetib kelgan edik. Bu yil ham yana yarim finalda turibmiz. Mana bokschilarimiz jahon chempionatida rekord qo'yib, bir qancha oltin medallarga ega chiqishdi. Prezident mukofot berdi, viloyat hokimlari mukofot berdi. Olim aka, siz O'zbekistonda QVZning prezidentisiz. Shuncha chempionlaringizni bitta final bilan taqdirlash qo'lingizdan kelmaydimi? Biz QVZni chin yurakdan sevamiz. O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetining Olimp jamoasiga guldaroz qarsak kelar. Azizlar, ana endi esa bugungi bellashuvimizda ishtirok etayotgan barcha jamoalarni sahnaga taklif qilamiz. Jamoalar sahnaga, marhamat. Akademiya, hakkerlar, yosh gvardiyachilar, Olimp, Turon, Quvnoqlar va Zukkolar guldaroz qarsak kelar. Azizlar, yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, Quvnoqlar va Zukkolar ko'rik-tanlovi prezidentimizning 5 ta muhim tashabbusi doirasida o'tkazilmoqda va shunday ekan, hozir ana shu tashabbus doirasida yana bir ajoyib yangilikni amalga oshirmoqchimiz. Asaxi internet do'koni tomonidan shoirimiz Bobur Bobomurod boshchiligidagi bugungi barcha ishtirokchilarga kitoblar sovg'a qilmoqchimiz. Guldiroz qarsaklaringiz ostida albatta.
Demak, 3-chi shartimizni baholab olamiz. 3-chi shartdagi ketma-ketlik bo'yicha Turon jamoasiga qo'yilgan ballar. Marhamat, 6 6 5 5 5 ball. Yosh gvardiyachilar jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 5 5 ball. Akademiya jamoasiga qo'yilgan ballar 5 4 4 4 4 ball. Hakerlar jamoasiga qo'yilgan ballar 5 4 5 4 4 ball. Hamda Olimp jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 5 5 ball. Demak, bu ham hali hammasi emas. Bugungi bellashuv natijalari. 3-chi shartda 4.2 ball, yakuniy ballari 8.6 ball. Akademiya jamoasi. 3-chi shartda 4.4 ball, yakuniy ballari 9.5 ball. Hakerlar jamoasi. 3-chi shartda 5.6 ball, yakuniy ballari 10.9 ball. Olimp jamoasi. 3-chi shartda 5.4 ball, yakuniy ballari 11.2 ball. Turon jamoasi. 0.1 ball jarima balli vaqt reglamenti uchun. Jami 3-chi shartda 5.5 ball. Jami bellashuv mobaynidagi ballari 11.5 ball. Final yo'llanmasini qo'lga kiritadi va bugungi bellashuvimiz g'olibi yosh gvardiyachilar jamoasi. G'olib jamoamizga quvnoqlar va zukkolar ko'rik tanlovi ma'muriyati, Qunoqlar va zukkolar oilasi, barcha tashkilotchilar va xususan hakamlar hay'ati a'zolari nomidan 3 million so'm pul mukofoti taqdim etiladi. Marhamat. Barcha g'oliblarimizni va ishtirokchilarni tabriklaymiz va sizlar bilan navbatdagi bellashuvda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Yil bo'yi issiqlik va qulaylikni ta'minlaydi.